Yevropada eng kuchli yarim himoya chizig'iga ega top 5 ta klublar reytingi tuzildi. Futbolga oid eng zo'r sahifa Shahlo Sardorbekka obuna bo'lib qo'ying. Hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. 5-o'rin Arsenal yarim himoyasi Mikel Merino, Declan Rice va Martin Odegaard. 4-o'rin Manchester City'ning Rodri, Bernardo Silva va Kovacic boshchiligidagi yarim himoya. 3-o'rin Liverpoolning yarim himoyasi McAllister, Szoboszlai, Gravenberch, Florian Wirtz va boshqalar. 2-o'rin mavsumni dahshat o'tkazgan Parij yarim himoyasi Vitinha, Joao Neves va Fabian Ruiz. 1-o'rin uchun esa raqobat dahshat, tanlov esa faqat bitta. Bunda Barselonaning yarim himoyasi Pedri, Dani Olmo, Frenkie de Jong, Gavi, Marc Casado va Fermin Lopez. Ikkinchi tarafda esa Real Madridning yarim himoyasi Jude Bellingham, Federico Valverde, Arda Güler, Adrian Chouameni, Eduardo Camavinga va Dani Ceballos kurashadi. Xo'sh do'stlar, sizning fikringizcha qaysi jamoaning yarim himoyasi kuchliroq? Barselona yoki Real Madrid? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.